Hozir mehmondorchilikka boramiz. Ko'rmaganda dasturxonga yopishib ketmalaring, sumsiklar. Bo'ldi, ona, har kuni yigitmanda tutamiz o'zimizni. Hozir magazinga kiramiz. Chupa chups olib ber, кукуруз olib ber, мороженое olib ber demaysizlar, tushunlaringmi? Hop. Oldimga tush. Ey, chekkadan yur, chekkadan bir-biriga qo'lingdan ushlab yur. E, ona, man katta bo'lib qo'ldan ushlab yurmayman. Ha? Qo'limdan qattiq ushlanglar, chekkadan yur. Oyog'ing sudramay yur, har ikki kunda tapishga olib bera olmayman senga. Yaxshi yuribman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama. Qiliq qilma, qiliq qilma, ushib ketadi hozir shu. Tushmaydi, ona. Onajon. Onajon. Onajon, onajon, kechiring, onajon. Homilamayapti-ku. Hozir men borib yirtaman shuni. Hozir magazindan yarim kilo vafli bilan ikkita пряник olib chiqaman. Jim o'tirlaring, tushunlaringmi? Мороженое ham oling. Balo olaman, balo olaman. Qisib o'tir dedim-ku. Aka, suv ichaman. Yur, qani o'sha yoqqa. Ishonch. Yur, kiraylik, qani. Zo'r ekan, telefonlar. Ishonch do'konlarida hozir jazirama yoz foyda bilan soz aksiyasi ketmoqda. Siz Samsung smartfonlarini aynan A06, A26, A36, A56 modellarini iyun oyida 10% chegirma yoki 15% bonus bilan xarid qilishingiz mumkin. Zo'r ekan, bitta olaylik. Sizlarni ayam qidirib yurib o'ldiradi. To'xta, bu yoqqa ketdik.